Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek futboli yana bir judolikni boshidan kechirdi. O'zbekiston 1-ligasida ishtirok etuvchi G'allakor Barsa klubining 2 nafar futbolchisi avtohalokatga uchragani haqida xabar bergan edik. Unga ko'ra, Tehron Turdiyev voqea joyida halok bo'lgani bayon qilingan bo'lib, Nurbek Zafarov shifoxonaga olib ketilgani va komada yotgani aytilgandi. Yaqinda esa 21 aprel kuni Zafarov Samarqand viloyatining Juma shaharchasida so'nggi yo'lga kuzatilgani haqida ma'lumotlar oldik. O'tgan 17 kun davomida uning ahvolini yaxshilashning iloji bo'lmagan. Ma'lumot uchun Farg'onaning Istiqlol klubi 2-chi tur doirasida G'alla Orolga safar uyushtirib, G'allakor Barsa ustidan 1-0 hisobida zafar quchgandi. O'yindan keyin Samarqandlik ikki futbolchi Nurbek Zafarov hamda Tehron Turdiyev o'z shahriga avtomashinasida yo'lga chiqqan. Samarqand yo'lida futbolchilar joy olgan mashina yuk mashinasi bilan to'qnashgan. Kanalimiz nomidan ikki futbolchining oila a'zolariga hamdardlik bildirib qolamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.